Assalomu alaykum, assalomu alaykum YouTube ishqibozlari, chorva ishqibozlari. Bugun hafta kuniga chorshanba 9 aprel 2025-yil. Biz yana o'zimizni xonadonimizdan video syomkani boshladik. Videolarimizni boshida eslatib o'tamiz. Videolarimizda kamchilik, xatolar bo'lsa, oldindan uzr so'raymiz. Videolarimiz yoqsa bittadan like bosib, kanalimizni поддержка qilib turasizlar. 7 bosh xunojin keldi. Yedi ichdi, sog'liklari sinovdan o'tdi. Kechagi qilingan videolarda sal kattaroq variantlari keldi. Yemga tayyor sortidan. Kanalimizda yangi bo'lsangiz, ekraningizni o'ng tomonidagi obuna tugmachasini bosib qo'ysangiz, biz qo'yayotgan videolarni birinchilardan bo'lib kuzatib borasiz. Demak, boshladik. O'zimiz vodiyni mollari, Voha yoki Toshkent emas, ko'rib turibsizlar. Bo'y bastlari ham ancha yaxshi kechagilardan. Sog'liklari hamma sinovdan o'tdi. Ozgina-ozgina kepak yalanib turgan variantida. Kecha qilingan videodan 3-4 tasi sotildi, 5-4 tasi turibdi. Ekranda ostiga nomer qoldiramiz. Telegram, WhatsApplar ishlab turadi. Qiziqqanlar bo'lsa bemalol aloqa chiqaverasizlar. Alohida video desalar, alohida video tashlab beramiz. Ikkita kichikroq sortidan keldi, narxi yengilroq. Qiziqqanlar bularga ham aloqa chiqaverasizlar. Bularning narxini keyinroq aytib o'tamiz. Vaksinalari bo'lgan mana shu mol, uydagi mol, ancha bo'ldi kelganiga. Sog'liklari kamchiligi yo'q, yo'q zo'r. Oyoq qo'li uzun sortidan. Ko'rib turibsizlar oldlarini, kalla boshlarini. Kecha telefon qilishdi. Kattaroq bo'lsa aytib qo'ying deb, mana o'shalar keldi. Chortoqdan telefon qilishuvdi. Aka ko'rayotgan bo'lsalar, bemalol aloqa chiqaverasiz aka mana. Hozir Shvediyadan boqaman deydi odam bo'lsa, bemalol aloqa chiqinglar. Kamchiliklari yo'q ekan. Bo'y bastlari ham zo'r. Somon beryapmiz, silos beryapmiz, kepak qo'shib bularga. Yeb ichishi o'ta ideal darajada. Demak, bo'y bastilari 1.5 plus. Mana bu to'talasi. Uzunligi ham hamma yo'g'i joyida. 1.5 plus mana ko'rib turibsizlar. Narigisi 1 plus. Xo'p, narx-navolarni eslatib o'tamiz. Mana bu eti oshi yaxshi 9 million 200 ming so'm qilib beramiz. Vodiy bo'ylab dostavka xizmatlarimiz bor, boshqa viloyatlarga kelishilgan hollarda. Bemalol aloqa chiqaverasizlar. Mana bu uchalasini 8,5 million so'mdan qilib beramiz. Bularni ham vodiy bo'ylab dostavka xizmatlarini qilib beramiz. Alohida olaman deydigan odam bo'lsa, o'zlaring bilasizlar, narxlari qo'shilib qolishi mumkin. Endi kichikrog'ini olaman desa narx qo'shilmaydi, kattaroq tanlab olaman deydigan odam bo'lsa narxlar qo'shiladi. Bemalol aloqa chiqib telefon qilaverasizlar. Video qo'yilgandan keyin uzog'i 2 kun. 2 kunda xudo xolasa sotilib ketyapti, 1 kun 2 kunda. Telefon qilishyapti obunachilarimiz. Chislasiga e'tibor beringlar. Haftada 2 marta, 3 marta video qo'yilyapti, aytib o'tyapmiz. Mana bu bor 8 million so'm vodiy bo'ylab dostavka xizmatlari bor buni ham. Xalq oldi kelishgan zo'r. Kamchiliklari yo'q. Ko'rib turibsizlar, hammasi kelishgan xunojin. Chorva qiziqadigan do'st birodarlarga podelitsa qilishni unutmanglar. Kimgadir foydasi tegib qoladi. Ikkita kichkintoyimiz 6 million 200 ming so'm. Ko'chat boqaman deydi odam bo'lsa, 6,5 million so'm bunisini qilib beramiz. Kamchiliklari yo'q, o'zimiz uyda turgan xunojin. Oyoq qo'llari baquvvat zo'r, xudo xohlasa. Nima tashlasangiz deydi, ovqat tanlamaydigan variantidan. 6,5 million so'm, 6 million 200 ming so'm. Qiziqqanlar ekran ostidan nomerga aloqa chiqarasizlar. Videolarimiz yoqqan bo'lsa bittadan like bosib, kommentariyaga omad deb yozib qolsizlar. Shuning bilan bugungi video syomkamiz o'z nihoyasiga yetdi. Chorvalaringga fayz baraka, oilalaringga fayz baraka tilab qolamiz Allohdan. Yaxshi kunlarda uchrashlik sizu bizlarga nasib qilsin. Doim sog' bo'ling, salomat bo'ling. Yana bir bor eslatib o'tamiz, videolarimizga bittada like bosish esdan chiqmasin.